ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti tashabbusi bilan Andijon viloyatida xavfsiz hudud keng qamrovli profilaktik tadbir o'tkazildi. Asosiy e'tibor jamoat tartibini saqlash, fuqarolar xavfsizligini ta'minlash hamda jinoyatchilik va huquqbuzarlik holatlarining oldini olishga qaratildi. Jarayonlarda profilaktika inspektorlari, yo'l patrul, post patrul xizmati hamda tezkor xizmat xodimlari tomonidan reydlar o'tkazilib, 100 ga yaqin qoidabuzarlik va huquqbuzarliklar aniqlandi. Haydovchilarning transport vositasini me'yoriy hujjatlarsiz boshqarganliklari yoki boshqa qonun buzilish bilan bog'liq holatlar fosh etilib, tegishli tartibda chora ko'rildi. Shuningdek, avtotransport vositalarining texnik holati, yo'l infratuzilmasi, haydovchilikka nomzodlarni tayyorlash, transport vositalari bilan bog'liq jinoyatlar fosh etilib, tegishli tartibda chora ko'rildi. Hududdagi yo'l chiziqlari yangilandi. 20 ta yo'l belgilari o'rnatilib, avtomobil yo'llari yoritildi. Aholi bilan bo'lib o'tgan ochiq muloqotlarda qilinayotgan ishlar, hamkorlikda bajarilishi zarur bo'lgan vazifalar bilan bir qatorda huquqbuzarlik va jinoyatchilik ahvoli o'rganib chiqilib, ko'plab muammolar o'z yechimini topayapti. Shuningdek, tadbir davomida ochilmay turgan ba'zi jinoyatlar ochilishiga erishildi. Voyaga yetmaganlar va yoshlar orasida psixotrop moddalarning tarqalishiga chek qo'yish bo'yicha ham reydlar tashkil etildi. Yana bir muhim jihat, yana 5 ta mahalla hududiga nazorat kameralari, qo'shimcha tungi yoritish ustunlari o'rnatildi. Huquqbuzarliklarning oldini olish, jinoyatchilikka qarshi kurashish, jamoat tartibini saqlash, aholining ijtimoiy maishiy muammolarini hal etish borasida aniq va maqsadli ishlar amalga oshirilmoqda. Voyaga yetmaganlarning bo'sh vaqtlarini to'g'ri tashkil etilmaganligi, ota-onalar tomonidan farzandlar nazoratsiz qolishi ba'zi hollarda yoshlarning jinoyatga qo'l urishiga olib kelyapti. Shularni inobatga olgan holda maxsus ishchi guruhlar tomonidan tunda faoliyat ko'rsatayotgan maskanlar ham nazoratdan o'tkazilib, tartibbuzarlarga nisbatan bayonnoma rasmiylashtirildi. Profilaktik tadbirlarning tashkil etilishi yurtimiz tinchligi, xalqimiz osoyishtaligini ta'minlashda muhim ahamiyat kasb etyapti.